Akalar, Qashqadaryo chorshanba bozorda Chiroqchida akalar qo'chqorlarni dodalaridan kelibdi lekin. Akalar, nech puldan bo'lyapti shu bir joyga? 5 million 100 mingdan qilyapti akalar. 5 million 100 mingdan bir joyga so'rayapti. Ha? Gap yo'q, qo'chqorlar holati zo'r. Mana. Semiz. Olgan odam baraka topar. O'rtasidan mana shunday zo'r badan anosi korobkasi yaxshilardan urug'likka ham olib qo'ysa bo'ladi. Menimcha bular qo'zi qo'chqordan emas. Mana. Gap yo'q. Mana shunday zo'rlardan chiqarib turadi mana. Qo'chqorlar narxlar. Aka, qo'chqor nechi pul deyapsiz sonligi? 10 million. 10 million? Urug'likka. Zo'r. Bozor nechi pul so'radi aka shuni? Ha? 14 million 200. Ikkovi bir joyga, ha? 14 million 200, ikkalasi bir joyga. Qo'chqorlar nechi puldan deyapsizlar aka? 5 dan deyapmiz aka. 5 dan. Bular savdo bo'lyapti. Yo'q, beshtasini oladi. Nechi puldan? 4,5 dan bo'lsa oladi. Ha. Ular 2 dan so'rayapti. 4 million 200 dan so'rab turibdi, ha? Qo'chqorlar nechi puldan bo'lyapti, assalomu 11,5 so'rayapti. Ikkalasini bir joyga, ha? Seyir bozoridan Bular qo'zimi deyman, ha? Qo'zilar 11,5 million. Katta bo'lsang kim bo'lasan? Ha? Ye. Akalar, chorshanba bozorida qo'chqorlarni dodalaridan nechi pul savdo bo'lyapti bular? Borligimni borligim. Nechi pul deyapsiz bu? 12 dan deb. 12 dan savdo bo'lyapti. Savdo bo'lyapti. Aniqlik biling. Shu bolalarniki men ishlovchi odam. Nechi pul savdo bo'lyapti? Qaysi savdo bo'lyapti bu? Qaysi savdo bu? Nechi pul? 21 million. Shu shapkadan so'rang, ega shu. Ega shumi? O'zi 21 bilan 700 bo'lsa, 22 bilan 400. Bunam o'z. Bunam o'z. Aka, Nodirbek kanali bormi? Nodirbek. Yo'q. Ha, nima kanalda ishlayapman? Inom o'z. Ulan, Inom. Inom, inom. ulanmi? Inom. Quloqlar inom bilasanmi? Ulanmi? Bunga kanal narxi kerak. Nimaga borib turaman-da? Bunga kanal narxi kerak. Birinchi suv chekaman, Nodirbek kanali bor. Akalarimiz zo'r. Yema, qo'chqorlar, dodalar. Aka, qo'chqorlar nechi pul deyapsiz sonlik? 12 milliondan, ha? Bozor nima so'rayapti? 11 dan? 11 million so'mdan. Hech gap yo'q. Qo'chqorlar zo'rlar chiqayotganligini bu yerga. Aka, qo'chqorlar nechi puldan bo'lyapti sonlik? Bularni 7 dan deyapti aka. Bir joyga 5 u. Bozor nima so'rayapti? Uchovi 20 qildi aka. Uchovi 20, Bu ikkovi nechi pul qildi? 14. 14 million so'm so'rayapti. Bermayapsizmi? Bering, ey. Ha, bular oriqlikka. Ko'tarib 7 dan oldim. Ha, sinfdoshlaringizga salom ayting. Jamshidga salom ayt, Jamshidga. Jamshidga salom ayt. Jamshid aka ko'rib turibdi-da. Ha, savdolaringizni bersin aka. Yem, mana, zo'rlar, zo'rlar. Aka, Nomi nima aytdi? Inom o'z, inom. Inom. Bular zoti nima aka? Bular nechi puldan so'rayapsizlar? 7,5 dan. Bozor nima so'rayapti? 7,5 dan kattalar so'rayapti. Ha. Oq qo'chqor so'raganlarga, oq qo'chqor. Ha? Oq qo'chqor so'raganlarga. Videoga chiqarasanmi? Meni ham tushir bo'lmasa. Nechi pul bu qo'chqori? 7,5? Bolasi. Nechi kilo go'shti bor buni? Bu zotlar anavi qo'chqorlarmi deb o'ylayapman o'zimcha. Bu qo'y uch ko'pmaydi. Bu nima rangi bir xil hammasi. Nechi pullarga bo'ladi bu mana shu? Bilmasam endi bu. Nega bu? Yem yemagan, dashga yurgan qo'y, ha? Ha? Yemagan. Nega dashga yuribdi, ha? Badan kuchda bular. Badan kuch. Banan to'la emas, ha? Mana usiniki yaxshi ekan. Nechi puldan bo'lsa ketadi bular? 7,5dan. 7,5dan bo'lsa ketadi. Qo'chqorlarni inomarkalari. Nechi puldan deyapsiz aka qo'chqorlar? Qo'chqorlar 7dan bo'lyapti. Bozor nima so'rayapti? 6dan so'rayapti. 6 milliondan, ha? O'zini 6,5 so'rayapti qo'chqorlar. Buni o'zini iriqliqqa 6,5 so'rayapti, ha? 6,5. Sizniki nechi puldan bo'lyapti aka? 10 million deyapmiz. 10 million ikkovimi bir joyga? Yo'q, bu 10 million, bu 10 million. Ha, bozor nima so'rayapti? Bozor 6, 6,5, 7ga boryapti. 6, 6,5, 7. Zo'r so'rabdi lekin. Uring. Ertaroq. Bozoringizni bersin. Bunday qilmang, abgacha o'tirmang. Baraka Hozir unga Qaysi biri savdo bo'lyapti aka? Nechi pul? 56 56. 5 million 650. Olib ketaymi? Ha? Qo'chqorchani so'rab. Ha? Baraka bo'ldimi aka? Nechi pul bo'ldi? Taroziga bo'ldi bir rais. Nechi puldan taroziga? 83 mingdan. 83 mingdan taroziga. Mana. Zo'rlar. Nechi puldan deyapsiz aka bular? Mana 12dan deb 10 milliondan so'rayapti ikkovi. Ikkovini 10 milliondan so'rayapti, ha bir. 20 million. Gap yo'q. Egasini ham tushuningda, egasini. Bular necha yegan? 6 oy, ha? Bular tishi qanday? Qora panji. Shori panji? Mana akalar. O'zini o'zi ko'tarolmaydi mana. Zo'radan so'raganlarga. Bular nechi puldan so'rayapti? Bular 8 milliondan. 8 milliondan? Bular 8 milliondan so'rayapti ekan. Zo'rlari o'zimizni jaydari. Bular o'zimiz jaydari, ha? Jaydari qo'ylar. Chorshanba bozorida qo'chqorlarni akalar zo'rlaridan ekan. Aka nechi puldan deyapsizlar bularni? 5 milliondan sotildi aka. 5 milliondan bir joyga sotildi, ha? Gap yo'q. 5 million so'mdan qo'chqorlar. Bular hammasi qo'zimi yo tish? O'tgan qo'zi. O'tgan yilgi qo'zi, ha? O'tgan yilgi qo'zilar. 5 milliondan bir joyga sotildi mana. 5 milliondan ketdi bir joyga. Ular nechi pul deyapsiz aka? Nechi pul? 7,5dan. Bozor nima so'rayapti? Bozor nimadan so'rayapti aka? 6, 6,5dan, ha? Gap yo'q, zo'rlardan. Nechi pul so'rayapti? 6, 6,5dan so'ralyapti. Vosita yigitlar emas. Kim ular 5 milliondan bir joyga baraka bo'ldi. O'tgan yilgi qo'zi qo'chqorlar.